Toshkent viloyatida joylashgan Paxtakor muzligi yuqori sur'atlarda erib boryapti. Bu shu yilning avgust oyi boshlarida muzlikka uyushtirilgan ekspeditsiyada ma'lum bo'lgan. Qayd etilishicha, viloyatga safar oxirgi marta 2023 yil yozida amalga oshirilgan bo'lib, o'shanda tadqiqotchilar muzlikka 3 metrlik qoziq burg'ilab o'rnatib kelishgan. Joriy yilgi ekspeditsiyada esa mazkur qoziq muzlikdan ajralib qolgan. U 1 yil ichida 20 metrgacha erib ketganligi aniqlandi. Mazkur muzlik qishloq xo'jaligi sohasida va gidroenergetika ishlab chiqarishda muhim ahamiyatga ega. Xususan muzlik Chorvoq suv ombori va Chirchiq hamda Piskent daryolarini to'yintirib turadi. Agar muzlik shiddat bilan erishda davom etsa, ushbu daryolarda suv kamayishiga va energiya ishlab chiqarish hajmiga ta'sir qilishi mumkin. Bu muzlikni uzunligi taxminan 2.5 km va eni taxminan 1 km va chuqurligi taxminan 200 metrga iborat. 200 metr, 300 metrlik joylari ham bor. Bu muzlik mana 1 yil davomida biz o'tgan yilda borgan bo'lsak, o'tgan yildan bu yilgacha 20 metrga chekingan. Ya'ni 20 metr muz kamaygan. Bundan tashqari vertikal jihatdan qaraydigan bo'lsak, 3 metrga erib ketgan. Kamida 3 metrga erib ketgan. Bu narsani guvohi bo'ldik. Bu shunaqa darajada ketadigan bo'lsa, kelajakda aytaylik, taxminan shu 30-40 yillarda bu muzning daryolarni to'ydirish uchun berayotgan suv miqdori juda ham kamayib ketadi. Mutaxassisning ta'kidlashicha, muzliklar erishiga havo haroratining ko'tarilishi sabab bo'lyapti. Iqlimshunos Erkin Abdullaxatovning aytishicha, O'zbekistonda 2030 yilga borib havo harorati doimgidan 2-2.5 daraja, 2040 yillarda 4 daraja, 2080 yillarda esa 6 darajagacha oshishi mumkin. Joriy yil ko'pchilik davlatlar kabi O'zbekistonda birmuncha issiq harorat kuzatildi. Bu esa taxmin va prognozlar amaliy isbotini topib borayotganini anglatadi. Nafaqat O'zbekistonda erib boryapti jadallik bilan, balki butun dunyoda erib boryapti. Alp tog'larida kuzatuv ishlari amalga oshiriladi. Bu yerda hamkorlarimiz bor. Ular bilan doim aloqada bo'lamiz. Shvetsiyalik olimlar, germaniyalik olimlar, avstriyalik olimlar, ular ham shu ko'rsatkichni ko'rsatyapti. U joylarda ham muzliklar erib boryapti, nafaqat O'zbekistonda. Ana endi Markaziy Osiyo hududiga oid bir izlanishlarimiz natijasidan bo'lishadigan bo'lsam, 1979 yildan 2010 yilga qadar Norin daryosida 30% muzlik erib ketgan. Ma'lum bo'lishicha, O'zbekistonda 100 dan ortiq kichik muzliklar bor, biroq ular yaqin 10-20 yil ichida erib ketishi kutilmoqda. Ta'kidlash kerakki, mamlakatda suv resurslarining katta qismi muzliklar hisobiga shakllanadi. Masalan, Sirdaryoda yiliga 30-40, Amudaryoda esa 70 kub kilometr suv hosil bo'ladi. Ushbu ko'rsatkich bir qaraganda ko'pdek tuyulishi mumkin, lekin suvga bo'lgan talab kundan-kunga oshayotganini ham inobatga olish kerak. Ekspert keyingi ekspeditsiya jarayonlari haqida ham ma'lumot berdi. Bu narsani yana bu yil ham o'rnatib keldik. O'tgan yil 4 ta o'rnatgan bo'lsak, bu yil 8 ta o'rnatib keldik. Kelasi yil yanada ham to'g'riroq, yanada ham aniqroq ma'lumot olish maqsadida. Shuningdek, mutaxassis atmosferaga chiqarilayotgan chiqindilarni kamaytirish lozimligini, tabiatga munosabatni o'zgartirishni ta'kidladi. Bundan tashqari, muzliklar bo'yicha ilmiy tadqiqot ishlarini ko'proq tashkil etish zarur. Eslatib o'tamiz, Gidrometeorologiya ilmiy tadqiqot instituti direktori Fayzulla Agzamov o'tgan yili avgust oyi boshlarida O'zbekiston 24 telekanaliga bergan intervyusida bu sohaga oxirgi 30 yil ichida e'tibor qaratilmaganini aytgan edi.